Barchaga salom. Bola tug'ish jarayoni har bir ayol hayotidagi sehrli davrdir. Ammo bu davr hammada har xil kechadi. Bugun men sizga dunyodagi eng noodatiy onalar va ularning noyob chaqaloqlarini namoyish etaman. Lekin avval kanalga obuna bo'lishni unutmang va hech narsani o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qani boshladik. Uylanmagan bo'ydoqlar ko'pincha uylanishni orzu qilishadi, ammo to'ydan keyin ular o'z fikrlarini o'zgartirishadi. Barchamiz bilamiz, uylangan insonlar afsuslanib yurishadi. Mana bunga o'xshagan uylanib, yana bir ikkita xotin oladigan erkakni men birinchi marta ko'rib turibman. Bu odam nafaqat 13 ta ayolga uylangan, ularni bitta uyga joylashtirgan. Eng qizig'i ularning barchasi bir vaqtning o'zida homilador bo'lishgan. Tarixda bunday holat bo'lmagan. Ammo xotinlar erlaridan mamnunlar. Aql va inoq. Ular chaqaloqlarning tug'ilishini intiqlik bilan kutishmoqda. Har bir inson o'ziga xos tarzda iste'dodli. Carol Horlock haqiqatan ham g'ayrioddiy xususiyatga ega. U dunyoda hammadan yaxshiroq tug'adi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Bu quruq so'zlar emas. Ushbu ayol Guinnessning rekordlar kitobiga dunyodagi eng serhosil surrogat ona sifatida kirdi. Carol ikki qizning yoqimli onasi. U sog'lig'i sababli onalik quvonchini his qila olmaydigan ayollarga juda hamdard edi. Shuning uchun ularga yordam berishga qaror qildi. Ayol boshqa oilalar uchun 13 ta farzand tug'ib bergan va bir marta uch egizaklarni dunyoga keltirgan. Hamma ham ayolni tushunmaydi va qo'llab-quvvatlamaydi. Ko'pchilik uni ochko'zlikda va axloqiy qadriyatlarining yo'qligida ayblashadi. Ammo u ota-ona bo'lishga yordam bergan oilalar undan juda minnatdorlar. Carol tug'ib bergan barcha bolalari bilan aloqada bo'lib turadi va ularning muvaffaqiyati bilan qiziqadi. Har qanday ona sizga homiladorlikning 9-chi oyida hatto lenta bog'lashga ham qiyin bo'lishini aytadi. 9-chi qavatga zinalar bo'ylab ko'tarilish haqida gapirmasa ham bo'ladi, lekin Katya Virgin buni eshitib kuladi. 38 yoshli bu ayol CrossFit bilan faol shug'ullanadi va faqat homilador bo'lgani uchun mashg'ulotlarni to'xtatmaydi. Katya osongina 100 kilogrammli stangalarni ko'taradi. Jismoniy faollik nafaqat unga, balki bolaga ham foyda keltiradi deb hisoblaydi. Qorni esa unga xalaqit bermaydi. Bolalar ba'zida muddatidan oldin tug'ilishadi, ammo ular omon qolish imkoniyatiga ega bo'lishlari uchun kamida 7 oy ona qornida bo'lishlari kerak. Ammo bugungi kunda hamma narsa o'zgargan. Miami fuqarosi 21 haftada, ya'ni homiladorlikning 5-chi oyida qiz farzandni dunyoga keltirdi. Go'dakning vazni atigi 280 gram edi. Qiz sharikli ruchkadan ham kichikroq edi. Shunga qaramay, bugungi kunda shifokorlarning sa'y-harakatlari tufayli u boshqa bolalardan farq qilmaydi. Hindistonda yashovchi Aroma Megani 74 yoshida sun'iy urug'lantirish yordamida homilador bo'lishga qaror qildi va u o'g'il qiz egizaklarini tug'ishga muvaffaq bo'ldi. Shu tariqa u avvalgi rekordni yangilab, eng keksa onaga aylandi. Ilgari eng keksa ona 70 yoshlik yana bir hindistonlik ayol hisoblangan. Ammo Aramakiya Guinness rekordlar kitobiga kira olmagan. Ayolning tug'ilishi to'g'risidagi guvohnomasi yoki boshqa hujjatlari bo'lmaganligi va uning yoshi faqat ayolning so'zlari asosida baholanishi aniqlangan. Shuning uchun rekordni rasmiy ravishda ro'yxatdan o'tkazish muvaffaqiyatsiz tugagan. Homilador erkakning fotosuratini birinchi marta ko'rganimda men texnika zamoni shu darajada rivojlanib ketganmi deb o'yladim. Albatta, Photoshopning hozirgi imkoniyatlari bilan buni ko'rishimiz mumkin, ammo bu texnologiya emasligi aniqlandi. Tibbiyot shu qadar rivojlanganki, hozirgi kunda har kim tug'ishi mumkin. Ekvadorlik Fernando rafiqasi Diana'dan bolani dunyoga keltirdi. Men albatta har bir oilaning o'z qoidalari borligini bilardim. Ammo bu mening fikrimcha juda oshiqcha. Biroq bu yerda aniqlik kiritib olishimiz kerak. Fernando bir umr erkak bo'lmagan. U ayol bo'lib dunyoga kelgan. Ammo uning so'zlariga ko'ra, bu haqiqat uning haqiqiy erkak bo'lishiga to'sqinlik qilmagan. Bu hali hammasi emas. Diana aslida o'g'il bola. Ilgari uni Luis deb atashgan. Ha, bu shunday quvnoq oila ham mayli. O'zidan kelib o'ziga ketsin.
2016-yilda Germaniyada atiga 400 grammli bola tug'ildi va u tug'ilgan vaqtida bo'yi atiga 22 cm va kichik oyoqlari onasining tirnog'iga teng edi. Ilgari bunday tug'ilgan chaqaloqlar o'limga duchor bo'lar edi, ammo zamonaviy tibbiyot va shifokorlarning mehnati tufayli chaqaloq har hafta kuchliroq va yanada kuchliroq bo'ldi. 55 yoshli britaniyalik Emomaisel o'z nabirasini 9 oy qornida ko'tarib yurib dunyoga keltirdi. Uning qizi Tracy yoshligidanoq shifokorlar u hech qachon ona bo'lmasligini aytishgan. Tracy ulg'ayib turmushga chiqqanda ularning oilasida hech qachon chaqaloq bo'lmaydi degan fikr Tracyga tinchlik bermadi. Keyin Emma qizi uchun sug'at ona bo'lishga jasoratli va aql bovar qilmas qaror qabul qildi. Shifokorlar uning yoshida bu juda xavfli ekanligini ogohlantirdilar. Sog'lom bolani dunyoga keltirish uchun ayol gormon terapiyasi kursidan o'tdi va 38 kilogramga ozdi. Natijada chiroyli go'dak dunyoga keldi. Ma'lum darajada Emma uning uchun ham buvi, ham ona hisoblanadi. Suv barilari nafaqat ertaklarda, bizning hayotimizda ham mavjud. Shailo Pepin bunga isbot desak bo'ladi. Chaqaloq Amerikaning Portland shahrida tug'ilgan. Oyoqlari baliq dumi singari birlashgan holda edi. Shifokorlar bu bilan hech narsa qilish mumkin emasligini aytishgan. Ammo Shailoning ota-onasi qizning to'laqonli faol va boy hayotiy tajribaga ega bo'lishi uchun hamma narsani qildilar. Suvda qiz o'zini haqiqiy suv parisi kabi his qilar edi. U nafaqat suzishni, balki raqsga tushishni ham o'rgandi. Bir marta u hatto Oprah Winfrey shousida ham qatnashdi. Afsuski 10 yoshida qiz odatdagi shamollashni yenga olmadi va vafot etdi. Men allaqachon sizga bir homilador erkakni ko'rsatdim. Ammo birinchisi Oregon shtatida yashovchi Thomas Betty edi. Yosh otaning aytishicha, tug'ruq paytida u kutilmagan tarzda haqiqiy kamsitishlarga duch kelgan va eng yaqin odamlari ham uni qo'llab-quvvatlashni xohlashmagan. Tomni to'liq qo'llab-quvvatlagan yagona inson uning rafiqasi edi. Nancy Betty'ni farzand ko'rishi mumkin emas edi. Agar Tom barcha erkaklar kabi tug'a olmaganda, ularning oilasi ehtimol bola asrab olishlari mumkin edi. Thomas bo'lib emas, Tracy bo'lib bola tug'di. U o'z jinsini o'zgartirish uchun juda ko'p gormonal terapiyalar o'tkazgan. Tug'ish vaqtida hatto mediklar ham uni xo'rlashgan. Bir shifokor homilador bo'lishdan oldin hech bo'lmaganda tozalanib olishingiz kerak deb aytgan va uning hamkasblari hatto uni tekshiruvdan o'tkazishdan ham bosh tortishgan. Ammo bularning bariga qaramay, chiroyli bola dunyoga kelgan. Bolada ota ham, ona ham bor. Kim uni dunyoga keltirgani muhim emas. Muhimi ota-onasi uni juda yaxshi ko'rishadi. Aytgancha, hech qancha vaqt o'tmay qizaloq ukalik bo'lgan. Milagros Veran suv parisi sindromi bilan tug'ilgan yana bir qiz. Ammo Sheyladan farqli o'laroq, uning oyoqlari ikkiga ajralishi mumkin. Bugungi kunda qizaloq 6 yoshda va u bemalol o'z oyoqlarida tura oladi. Bugungi videoyimiz shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Video haqida kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Sizlar bilan Dangasa Blogger. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.